Assalomu alaykum akfuz ishkrom obunachilari, hurmatli mijozlar. Yana bir ishimiz bitdi. Qoniqishlarda bo'ldi. Havolanlar. Shu bilan manzilimiz Avazbek uylarda. Avazbekka mana shunday 3 ta rom, ikkita tabaqali eshik olib o'rnatdik. Aldox 1 J306 mokri rangidan bo'ldi. Romlarimiz razmeri 1.36 ga 1.82, narigi ikkita romimiz 1.57 ga 1.82. Bir xil razmerda bo'lgan. O'rtadan bittadan ochilish bo'lgan. Eshigimiz ikkita tabaqali 1.10 ga 2.32 razmerdagi eshik bo'lgan. Eshigimiz tagarkafon yodvigulli doimgidek akfa mahsulotlardan eshigi o'zlaring baho berib turasizlar. Chiroyli holatda akarlagan ekan. Ichkariga chapga ochiladi. Kartlarga chapga. Chiroyli holatda. Yodvigulli oynaydi qalampir. Romimizga 40 lik podokonyik qo'yilgan. Bog'lari kirishganlargacha. O'rtadan bittadan ochilish bo'lgan. Staklari atkislariga chopib qo'ydi. Romimiz ham o'rtadan bittadan ochilish. Podokonyik 40 lik. Romlarimiz ikki qavat oynadan bo'lgan. Bitta oq, bitta yodviy oynadan bo'lgan. Razmerimiz ham bor. 1.57 ga 1.82. Общий summasi 3 ta rom, bitta eshik 8 million so'm bo'lgan. Kimga shunaqa xizmatlar, eshik, rom, portisga hayvonlar oldini bekitish kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerimizni pastda qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.